Men haqqi umumiy taassurotlaringiz? Menimcha teng kurashlar ostida o'tdi o'yin. Agar Lima ikkinchi golimiz Ro'zi qolaki, biz oxirgi ikkita o'yinda nasaf ko'rdikki, ikkinchi raqam ostida o'ynadik. Biz avvallari bunaqa nasafni ko'rmagandik-da. Doim raqib qanaqa bo'lib jamoa bo'lishidan qat'i nazar hujum bo'ladi. Buni sababi nimada? Kuch tejashmi shu zich taqvimdan kelib chiqib yoki siz Namanganda aytib o'tganingizdek, bu ikkita front, shu uchta frontdan birini qurbon qilishmidi? Yo'q, bugun biz sadece ishtimani qurbon qilmadik, bugun natija ham biz uchun juda yomon bo'lmadi, chunki Paxtakor jamoasi balki chempion bo'lar edi, lekin bunga bugun bizda to'liq ustun qo'yamiz, amalga oshirishga bermadik, bu ham qaysidir ma'noda. Hozir o'zingiz aytib o'tsangiz, o'sha juda ham tiziq o'yinlarimiz juda ham yaqin bir-biriga, bu charchoq alomati sezilyapti. O'shuning uchun natijani birinchi o'ringa qo'yib, ba'zida o'sha tejamkor o'yinga e'tibor qaratamiz. Buni Namanganda ham ko'rdinglar bugun ham. Bu ba'zi bir holatlarda natija beradi. O'shuning uchun bu bizani har taraf tomonlarni hisobga olgan holda bu taktikani tanlaymiz. Bu charchoq, bu kuchli raqiblarga qarshi o'yin va albatta natija birinchi. O'sha narsalarni hisobga olib, o'zimizdagi o'yinchilarning holatidan kelib chiqib ko'rdingizmi bir necha tomonlarni. O'shuning uchun biz ikkinchi raqamda harakat qilyapmiz. Hozirgi holatimizda biz to'liq bosim bilan yoki to'liq o'sha temp skorostda o'ynash imkoniyatiga ega emasmiz. Biz ham balki boshqa jamoalar ham o'yin o'tkazadi. O'shuning uchun ikkinchi raqam bo'lib o'ynayapmiz. Men o'ylaymanki, savolingizga javob bera oldim. O'sha omillar bizni mana shu strategiyamiz yo tanlagan taktikamiz shunga mos bo'ldi. Nasar jamoasi bugun atbordi, ya'ni Paxtakor himoyasi to'p qaytarganda ko'p raqib bekanga atbor qildi, tirikchilik qildi desa ham bo'ladi, lekin hujumda yaqin yo'q. O'zingiz bilardingiz, hujum bunaqa muammolarga duch kelishini, bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Hujumni zaifligi, gol urmayotgani, hujumchilarning sifatidami yoki o'yin qanaqadir taktika bitta joyi ishdan chiqib ketdimi? Qoptolan olib qo'yasiz, vaziyat hosila bemalol, lekin zalishini yo'q. Unaq katta o'yinlarda zalishini ko'p ham kerak emas, agar bitta to'p ham yetarli bo'ladi, agar g'alaba qozonish uchun. Masalan, bugun yetmadi. Agar hozir aytib o'tdim, hozir sizning savolingizni men umuman o'zi tushunmadim, nima maqsadda beryapsiz? 1-0 bo'layotgan paytda biz ikkinchi vaziyatda ham golga aylantirganimiz barcha rejamiz amalga oshirildi. Boshqa narsa kerak emas edi. O'shani urmadik, o'sha o'zimiz darvozamizdan to'p olishga majbur bo'ldik. Bu biz tanlaganimiz, bu ish beryapti, bu o'ylaymanki to'g'ri. Siz jamoamni holatini, hozir aytib o'tgan omillarni siz bu narsani tushunmaysiz, bilmaysiz. O'sha uchun o'shandan kelib chiqib biz yuqori bosimda yoki yuqori tempda o'ynashga harakat qilmaymiz. Keyingi savol. Bo'ldimi? Rahmat.